Ya, assalomu alaykum do'stlar, YouTube muxlislari hamda kanalimiz obunachilariga, obuna bo'lmagan akalarimizga obuna bo'laverasizlar. Mana seximizga kirib keldik. Videoni boshlashdan oldin laykni bosib, do'stlar, obuna bo'laveringlar. Mana birma-ketin stanoklari tanishtirib o'taman. Ko'rib turganingizdek, mana komplekt holatda uchtasi birda пеноблок ham, газоблок ham do'stlar, kuysa bo'laveradi. Hamda tomshuvoq lomba stanogi ham birla ichida. Bu stanogimizni qarang, nimasi uchtasi birda. Uchov biznes qilaverasiz, xohlasangiz tomshuvoq ham qilaverasiz. Mana bunday газоблок lari, mana bunday пеноблок lari, mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, bemalol biznes qilsa bo'laveradi. Komplekt holatda O'zbekiston bo'ylab доставка lar bor, narxlari ham 1500 dollardan, установка, доставка бесплатный, 1500 dollar ichida O'zbekiston bo'ylab доставка si bor. Hamda mana katta газоблок stanoklari, пеноблок stanoklari, ko'rib turganingizdek, eng zo'ri yevro komplektlarimiz. Har doimgidek komplekt tayyorlab qo'ygan, mana полный profil, полный germetika akalar. Полный profil, полный germetika, tumba лото yigacha bor, kompressor, mikser, пеногенератор, раствор bochkasigacha. Qoliplarimiz do'stlar ikki tomonga ochiladi. O'rtada blokda o'zlari qoladi, bir tomchi oqmaydi. Komplekt olgan akalarimizga bitta satilda пена lar bonus. 1000 ta blokdan пена muammo bo'lmaydi. Murojaat uchun ekrandagi telefon raqamlarimiz, aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat. Laykni bosamiz, laykni bosamiz.